Chaqchuq haron yangilik qilishdan to'xtamaydi. Ya'ni yengilliklarimizdan biri ko'rib turibsizlar. Xitoydan keltirilgan kukuruzlarimiz, belgiyskiy shokoladlarimiz, Xitoydan keltirilgan konfetli kukuruzlarimiz va сухой мороженыйlarimiz, keshyuli. Endi bularni yeb ta'mini ko'ramiz. Xitoydan keltirilgan kukuruzlarimiz. Bismillah. Кислый. Odamga yoqimli ta'm. Juda mazali. Va konfet variantida kelgan kukuruzlarimiz. Zo'r. Kimga qanaqa, но lekin menga yoqdi. Сухой мороженыйlarimiz keshyuli. Bu клубникали. Bu ham kukuruzu. Ну, zo'r ekan. Va Belgiya shokoladimiz marakuyali. Juda yoqimli. Kelib yeb ko'rishinglarni tavsiya beraman. Gazalken Chaqchuq haron yangilik qilishdan to'xtamaydi. Obuna bo'ling, bizni kuzatishda davom eting.